kodeksining 273-moddasi 3-qismining A bandi bilan 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Ey jigar, nima deb o'ylaysan? Ertaga varsitamikan? Do'stim, qo'ysang-chi shunaqa narsalarni. Undan ko'ra darsingni qil. Darslardan ham kreditga qolib ketyapsan o'zing. O'qish bo'laveradi, keyin ham davom ettirib olaman. Undan ko'ra puldan ber. Kontraktingni nima qilding? Ishlatib yubordim. Stipendiyamni ham o'zi sen ishlatgansan. Shuncha pulni nima, qimorga tikyapsanmi? Minnat qilyapsanmi o'sha pullaringni? Bugun ortig'i bilan qaytaraman. Yana boshladingmi shu ishingni? Oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Aql o'rgatmagin, bermasang berma o'sha pulingni. Bor. Alo, assalomu alaykum Asadbek aka. O'qishdan chiqdingizmi? Ha, chiqdim jon. Ertaga tug'ilgan kunimni aytgan va'dangizni berasiz-a? Dugonalarimga maqtanib qo'yganman-ku. Xavotir olma, sen o'ylagandan zo'rini olib qo'yganman.